Yoshlarimiz tarbiyasi qanchalik mukammal bo'lsa, xalq shuncha baxtli yashaydi deya ta'kidlagan edi muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Darhaqiqat, bugun yosh avlod vakillariga qaratilayotgan e'tibor yoshlarning taklif va murojaatlarini o'rganish maqsadida tashkil qilinayotgan uchrashuvlarda namoyon bo'lmoqda. Tumanimizning barcha ovul va mahallalarida yoshlarni qo'llab-quvvatlash, ularni qiynayotgan muammolarni hal etish hamda yosh avlodning fikr va takliflarini o'rganish masalalariga alohida e'tibor qaratilib, bir qator tadbirlar amalga oshirilib kelinmoqda. Kuni kecha Ellikqal'a tuman prokurori Shakur Farhatovich Matyakubov ishtirokida Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumani ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha 2-sektor shtabida yoshlar hamda ayollar daftariga kiritilgan yoshlar bilan o'tkazilgan uchrashuv ham ana shunday tadbirlardan biri bo'ldi. Aqchakul ovul fuqarolar yig'inda o'tkazilgan uchrashuvda tuman prokurori boshchiligidagi ishchi guruh a'zolari, tuman tashkilot rahbarlari ishtirok qildi. 20 nafardan ortiq yoshlar va ayollar ishtirok etgan ushbu uchrashuvda 23 ta muammo va takliflar bildirildi. O'tkazilgan qabulda sektor rahbari har bir qabulga kelgan murojaatchi bilan alohida suhbat o'tkazib, ushbu murojaatlarning har biri tashkilot rahbarlari tomonidan qonun doirasida tushunchalar berilib, yoshlarning muammo va takliflari tinglandi. Murojaat qilgan yoshlarning aksariyati bandlik masalasida murojaat etgan bo'lsa, ayrim yoshlar esa o'z biznesini yo'lga qo'yish maqsadida imtiyozli kredit ajratishni so'radi. Shuningdek, mutaxassisligi bo'lmagan yoshlarni esa kasb-hunarga o'rgatish uchun yo'llanmalar berilishi bo'yicha tuman kasb-hunarga o'qitish markazi direktori tomonidan tushuntirish va maslahatlar berildi. Ushbu qabulda kelib tushgan 23 ta murojaatning barchasi deyarli vaqt talab qiladigan masalalardir. Shuning uchun ham barcha murojaatlar tegishli tashkilot rahbarlariga ijro uchun yuborildi. Shuningdek, har bir murojaat tuman prokurorining alohida nazoratiga olinganligi ta'kidlandi. Bir so'z bilan aytganda esa o'tkazilgan ushbu yoshlar hamda ayollar daftariga kiritilgan yoshlar bilan o'tkazilgan uchrashuvda yoshlar o'zlarini qiynab kelayotgan muammolar bilan birgalikda o'zlarining bir qator taklif va mulohazalarini bildirishga imkon yaratildi. Bu esa ularning yanada ishonchini orttirgan bo'lsa ajabmas.